Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanal o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangi axborot dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tibbiy sanitariya sohasida kadrlarni tayyorlash va uzluksiz kasbiy rivojlantirishning mutlaqo yangi tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatdan o'rin olgan vazifalar sohaga malakali kadrlar tayyorlash, tibbiyot xodimlariga bo'lgan ehtiyojni qondirish, tibbiy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishda qator yangiliklarni o'z ichiga olgani bilan ahamiyatlidir. Qarorda belgilangan chora-tadbirlarning mohiyati haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Hech kimga sir emas, yaqin tariximizda kasb-hunar kollejlari bitiruvchilarining 100% ish bilan ta'minlanadi degan gaplarni ko'p bora eshitganmiz. Amalda esa bu statistika va raqamlar ortidan quvishdan boshqa narsa emasdi. Ayniqsa tibbiyot kollejlarini tamomlagan yigit-qizlarning to'laligicha ish bilan ta'minlanishini tasavvur qilish ham qiyin edi. Bu esa sohaga qiziqqan yoshlarning shijoatini pasaytirdi. Bugungi dunyodagi vaziyat pandemiya sharoitida o'rta va kichik tibbiyot xodimlariga, sanitar shifokorlarga talab va ehtiyoj yuqori ekanligini ko'rsatmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tibbiy sanitariya sohasida kadrlarni tayyorlash va uzluksiz kasbiy rivojlantirishning mutlaqo yangi tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori aynan shu ehtiyojlardan kelib chiqib, tibbiy sanitariya xodimlarini kasbiy rivojlantirish tizimini yaxshilash, tibbiyot tashkilotlari, ayniqsa birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalarini professional mutaxassislar bilan ta'minlash, tibbiyot ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilarining mavqeini oshirish, shuningdek 2019-2025 yillarda O'zbekiston Respublikasining sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish konsepsiyasida belgilangan vazifalarni izchil amalga oshirish maqsadida qabul qilindi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan imzolangan ushbu qarorda bugungi kunda tibbiyot sohasida butun dunyoda kechadigan mana shu zamonaviy bilimlar va tibbiyot kadrlarini tayyorlash, bugungi kunda umuman tibbiyot xodimlariga oldiga qo'yilgan vazifalarni yechishini bir yangi bosqichi sifatidagi vazifalar belgilangan. Biz qanchalik chiroyli binolarni tibbiyot tizimi uchun qurib bermaylik, qanchalik uni zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlab bermaylik, lekin tibbiy yordam sifati mana shu tibbiyot kadrlarini malakasiga, ularni salohiyatiga bevosita bog'liq. Qabul qilingan bugungi qarorning ahamiyatli jihati shundaki, u tibbiy ta'lim tizimini barcha jabhalarini o'zining ichiga oladi. Ya'ni o'rta tibbiy ta'lim tizimidan boshlab mana shu kollejlarda tibbiy ta'lim tizimini qanday amalga oshirishdan boshlab tibbiyot oliygohlarini, tibbiy kadrlarni mana shu diplomgacha, diplomdan keyingi ta'lim tizimiga va hamda ularni kasbiy rivojlantirish, uzluksiz tibbiy ta'lim tizimi bilan qamrab olish masalalariga qaratilgan. Butun jahonda kuzatilayotgan koronavirus pandemiyasining tarqalishini oldini olishga qaratilgan bir qaror deb qarayman. Bu qarorda asosan mana shu tibbiy ta'lim sohasidagi yangi kadrlarni tayyorlashda jahon standartlariga amal qilgan holda yetuk mutaxassislarni tayyorlash, shu sohada ta'lim berayotgan professor o'qituvchilarni mavqeini oshirish mana shu qarorda ko'rsatib o'tilgan. Qarorga muvofiq 2020-2021 o'quv yilidan boshlab mamlakatimizdagi 47 ta tibbiyot kolleji Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlari etib qayta tashkil etiladi. Jamoat salomatligi bo'yicha texnikumlarimiz asosan birlamchi tibbiy sanitariya yordami tizimida faoliyat yuritayotgan o'rta tibbiyot xodimlarini tayyorlash, jumladan yangi yo'nalishdagi xodimlarni aynan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga va mana shuni inson salomatligini muhofaza qilish va uni qo'llab-quvvatlab turishga qaratilgan tibbiy xodimlarni tayyorlashga xizmat qiladi. Qaror asosida joriy etilgan muhim yangiliklardan biri Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlarini muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilar o'z sohasiga mos tibbiyot oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kirish imtihonlarisiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarida ikkinchi kursdan o'qishni davom ettirish huquqiga ega bo'ladi. Bu esa mana shu tibbiyot sohasida kadrlarni tayyorlashda uzluksiz tizimni yaratadi. Uzluksiz tizimni yaratilishi esa bevosita bosqichma bosqich, eng quyi bosqichlardan yuqori bosqichlarga tomon harakatlanib,
yetuk tibbiyot kadrlarini shakllantirishda imkoniyatini yaratadi. Shu o'rinda bir ma'lumot. Hozirgi kunda mamlakatimizda tibbiyot kadrlariga ehtiyoj juda yuqori. Xususan bu ehtiyoj Yangiobodda 79%, Tomdida 76, Xovosda 73%, Mirzobodda 71, Qiziriqda 70%, Sardobada 67, Mirzacho'lda 66, Yozyovon va Bo'stonliqda 65%, Mirishkorda 63, Toshloqda 59% tashkil qilmoqda. Qarorda mazkur masala hisobga olingan bo'lib, hududlarning vrachlarga bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqqan holda 2020-2021 o'quv yilidan boshlab bakalavriatning davolash ishi, pediatriya ishi va kasbiy ta'lim yo'nalishlari bo'yicha davlat granti asosida qabul kvotasi tuman, shaharlar kesimida shakllantiriladi. Bitiruvchilarga yashash bo'yicha ro'yxatga olingan joydan qat'iy nazar, qabul kvotasida ko'rsatilgan hududda kamida 5 yil ishlash majburiyati kiritiladi. Avval viloyatlar kesimida mavjud bo'lgan shu kadrlarga kvotalar ajratilish mexanizmi endi bevosita olis hududlardagi tumanlar va shaharlar kesimida kadrlarga kvotalarni ajratilish va mana shu tibbiyot sohasidagi tayyorlangan kadrlarning kelajakda davlat byudjeti asosida o'qib 5 yil davomida ishlab berish majburiyatini olish albatta mana shu kadrlar yetishmovchiligi muammosini hal qiladi. Bir narsani tan olish kerak. Sohaga davlat tomonidan qanchalik e'tibor qaratilmasin, ta'lim tizimiga zamonaviy standartlar joriy etilmasin, o'qituvchi va talabalarning dunyo tillaridan xabardorligi oshmasa, kutilgan natijaga erishish qiyin. Tibbiyot sohasida ham aksariyat talabalarning chet tillarini yaxshi bilmasligi, xorijiy davlatlarda malaka oshirish va tibbiyot sohasidagi ilg'or usullarni o'rganish, yangiliklardan xabardor bo'lish imkoniyatini cheklamoqda. Agar tahlillarga nazar soladigan bo'lsak, tibbiyot sohasidagi bakalavriat, magistratura va klinik ordinaturadagi 35 mingdan ortiq talabalarning atigi 452 nafar yoki 1.3% chet tilini bilish darajasi bo'yicha xalqaro sertifikatga ega xolos. Ana shu omillarni hisobga olib, 2020-2021 o'quv yilidan boshlab chet tilini bilish darajasi to'g'risidagi xalqaro sertifikatga ega bo'lgan talabalarga har oylik stipendiyasiga bazaviy stipendiya miqdorida qo'shimcha to'lov amalga oshiriladi. Xalqaro e'tirof etilgan tashkilotlar reytingida tibbiyot yo'nalishida 1-200 ta o'rinni egallagan oliy ta'lim muassasalarida klinik ordinatura va magistratura mutaxassisligini tamomlagan davlat tibbiyot muassasalari xodimlari lavozim maoshiga mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 7 barobarida, falsafa doktori yoki fan doktori ilmiy darajasini olgan xodimlarga 15 barobarida har oyda qo'shimcha ustama to'lash tartibi joriy etilmoqda. Mana bu qarorda o'sha ilmiy ish qilish o'sha ilmiy ish qilgan odamlarga o'shani rag'batlantirish, undan keyin o'sha tilni bilish, o'sha ayniqsa ingliz tilini yaxshi bilish, chet tillarini yaxshi bilganlarga rag'batlantirishlar ko'rsatilgan. Undan keyin umuman yengicha uzluksiz o'sha malakani oshirishni rag'batlantirish qarorda ko'rsatib berilganki, endi bu shunaqa narsaki, hayotda ikkita narsa bo'lish kerak. Bittasi motivatsiya deyiladi, ikkinchisi kompetensiya deyiladi. Ya'ni doktorda kompetensiya bor, endi motivatsiya paydo bo'ladi. Albatta, bu ikkita narsa bir-biridan qo'shilgandan keyin yaxshi xodim, yaxshi mutaxassis yetilib chiqishi muqarrar bo'ladi. Nafaqat ta'lim berayotgan professor o'qituvchilarga, balki shu ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan talabalarga ham ko'plab imtiyozlar yaratib berilmoqda. Bu yerda ular ingliz, nemis, fransuz tilini shu tillar sertifikatlariga ega bo'lgan holda ularning stipendiyalarining bir necha marta oshirilishi nazarda tutilgan. Hech kimga sir emas, hozirgi kunda jahondagi sanitariya epidemiologik holat va yuqumli kasalliklar tarqalishi hatto rivojlangan mamlakatlar tibbiyot tizimidagi oqsoqliklarni ham yaqqol ko'rsatib qo'ydi. Mamlakatimizda ham epidemiologik osoyishtalik va tibbiy profilaktika sohasida malakali mutaxassislar tayyorlaydigan alohida oliy ta'lim muassasasini tashkil etish zaruriyati yuzaga kelmoqda. Ayni shu maqsadda qarorda jamoat salomatligi va sanitariya epidemiologiya nazorati sohasida alohida tibbiyot oliy ta'lim muassasasini, shuningdek Pirogov nomidagi Rossiya milliy tadqiqot tibbiyot universiteti hamda Turkiya Baxtichehir universitetining O'zbekistondagi filiallari va klinikalarini tashkil etish yuzasidan vazifalar belgilab berildi. Qarorga muvofiq 2020-yil 1-sentyabrdan Nukus, Andijon, Buxoro, Samarqand, Urganch va Farg'ona shaharlarida joylashgan tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida falsafa doktori va fan doktori ilmiy darajalarini beruvchi ilmiy kengashlar tashkil etiladi.
Shuningdek, Toshkent vrachlar malakasini oshirish instituti tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazi etib qayta tashkil etiladi. Toshkent shahridagi 1-son Respublika klinik shifoxonasi negizida markazning ko'p tarmoqli klinikasi tuziladi. Tibbiyot oliy ta'lim muassasalari mavjud bo'lmagan hududlarda markazning filiallari ochiladi. Bizni xursand qiladigan joylardan bittasi shifokorlarimizning jahon standartlari bo'yicha malakasini oshirish uchun chet elga borib vaqt ketkizib, mablag' ketkizib o'qishlariga ehtiyoj qolmadi. Chunki o'zimizning yurtimizda, respublikamizda simulyatsion markazlar tashkil etilib va shu markazlar asosida jahon standartlari bo'yicha mutaxassislar tayyorlash yo'lga qo'yila boshladi. Shuningdek, qaror asosida tuman va shahar ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda valiolog, tibbiy psixolog, nutritsiolog, dietolog, farmakolog, kineziolog va reabilitolog lavozimlari kiritilmoqda. Tibbiy psixolog kabi mutaxassislar bundan buyon faoliyat yurita boshlaydi. Bu nima uchun kerak? Aynan mana shu kasalliklarni keltirib chiqarishdagi ruhiy salomatligini muhofaza qilish yoki bo'lmasam sog'lom turmush tarzini ilmiy asoslangan holda aholiga orasida shakllantirish va uni targ'ib qilish ustuvor vazifa qilib belgilab berildi. Shu bilan birga kineziolog mutaxassisligini joriy qilinishi, ya'ni bu kineziologiya harakatlar bilan davolash degan ma'noni bildiradi. Ya'ni aholi orasida sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash, ya'ni jismoniy faollikni oshirish va mana shu jismoniy faollik orqali qator kasalliklarni davolashga qaratilgan. Shu bilan birga reabilitolog mutaxassisligini kiritilishi nogironlarni qayta tiklash va ularni jamiyatni to'laqonli a'zosiga aylantirishga qaratilgan. Qaror asosida joriy etilayotgan yana bir yangilik soha xodimlarining malakasi bilan bog'liq. Ya'ni shifokorlar har 5 yilda malaka toifasini oshirish bo'yicha onlayn tartibda majburiy attestatsiyadan o'tkaziladi. Birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari tibbiy xodimlarini attestatsiyadan o'tkazish uchun to'lovlar bekor qilinadi. Muhtaram prezidentimiz bugungi kunda sog'liqni saqlash tizimiga aholi salomatligini himoya qilish masalalariga juda katta e'tibor qaratayotibdilar va mana shu qarorni ham prezidentimiz tomonidan sog'liqni saqlash tizimiga qilinayotgan e'tiborning bir namunasi sifatida ko'rishimiz mumkin va aynan mana shu imzolangan qaror kelajakda tibbiy kadrlarni tayyorlash tizimini tubdan o'zgartiradi. Buning natijasida kasalliklarni profilaktika qilish tizimi, kasalliklarni o'z vaqtida to'g'ri diagnostika qilish, davolash tizimida katta ijobiy natijalarga erishiladi. Xalqimiz boshdan o'tkazayotgan sinovli kunlarda oq xalatli najotkorlar katta jangga otlangan. Kecha-yu kunduz bedor bo'lib, xasta dillarga shifo ulashmoqdalar. Ular orasida akademiklar, fan doktorlari, professorlar, oliy toifadagi shifokorlar, hamshira va sanitar xodimlar bor. Shunday damlarda har birimiz shifokorlarning mas'uliyatli va sharafli xizmatlari qadrini chuqurroq anglayapmiz. Davlatimiz rahbarining mazkur qarori ham tibbiyot xodimlariga nisbatan yuksak ishonch va e'tirofning yorqin namunasidir. Yangi tahrirdagi meteorologiya to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni davlatimiz rahbari imzosi bilan kuchga kirdi. Qonun hujjatlarida meteorologiya sohasidagi xalqaro hujjatlar talablariga muvofiqlashtirish maqsadida ishlab chiqilgan ushbu qonun va unda belgilangan vazifalar hozirgi sharhimizdan o'rin olgan. 7 o'lchab bir kes degan maqol bor xalqimizda. Bu har bir ishda tartib va aniq hisob-kitob bo'lishi zarurligini anglatadi. Chunki o'lchovini bilmagan hisobidan adashishi turgan gap. Ayniqsa texnika, texnologiya davri bo'lgan bugungi zamonimizda har bir o'lchov yuqori aniqlikda bo'lmog'i shart va bu hisob-kitoblar dunyoning istalgan burchagida bir-biriga muvofiq kelishi lozim. Meteorologiya ana shunday o'lchashlarning yagona birlikda bo'lishini ta'minlashga qaratilgan sohadir. O'zbekiston Respublikasining meteorologiya to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonuni mamlakatimizda bu sohadagi faoliyatni xalqaro talablarga muvofiqlashtirishga qaratilgandir. Meteorologiya to'g'risidagi qonunning zarurati shundan iboratki, eski tahrirdagi qonunda davlat monopoliyasining mavjudligi, meteorologiya xizmatlarida tadbirkorlikka xizmat ko'rsatishga cheklovlar borligi, shaffof emasligi, xizmat ko'rsatishlarida interaktiv usullardan foydalanmasligi hamda sanoat korxonalarida zarur bo'lgan kalibrlash xizmatlari mavjud emasligi bugungi kunda sanoatimizni yuqori darajada rivojlanishga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan edi. Milliy meteorologiya qonunini yangi tahrirda qabul qilinishi aniq o'lchovlarga qaratilgan
sanoatni rivojlantirishga xizmat qiladi. Mamlakatimizda mana shu meteorologiya sohasida juda ko'plab muammolar bo'layotgan edi. Bir masalani aytishim mumkin, mana shu tumanlarda o'lchash masalalarida juda katta muammolar bo'lardi. Xalqimizni, fermerlarimizni norozichiliklari bo'lardi. Mana paxta zavodlarida, yo bo'lmasa don qabul qilish punktlarida mana shu tarozilardan fermerlarimiz juda katta masalan muammolarni aytib yurishardi. Mana shu masalalarda endi mana soddalashyapti. Mana shu xalqimizni qiynayotgan muammolar bartaraf qilinishiga bugungi qonun juda katta yordam beradi. Yurtimizda meteorologiya sohasi faoliyati bitta maxsus qonun, 6 hukumat qarori va 5 idoraviy normativ hujjatlar bilan tartibga solingan. Amaldagi qonun 1993-yilda qabul qilingan bo'lib, o'tgan 27 yil ichida unga 4 marotaba o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. O'z-o'zidan ayonki ushbu qonun bugungi kun talablariga mazmunan to'g'ri kelmaydi va meteorologiya sohasidagi xalqaro hujjatlarga mos emas. Havolaki normalarning ko'pligi esa meteorologiya sohasi dagi huquqiy normalarning qonun osti hujjatlari yoki davlat standartlari bilan belgilanishiga olib kelgan. Bunday holatlarning mavjudligi soha faoliyatida shaffoflikni ta'minlashga imkon bermaydi. Aynan ana shu holatlar yangi tahrirdagi qonunni qabul qilish zaruratini tug'dirdi. Hozirgi kunda respublikada mavjud 12 ta etalon bo'lsa, qonunni qabul qilinishi munosabati bilan 2022 yilgacha etalonlarimizni 33 donaga yetkazib respublikada olib borilayotgan barcha o'lchovlarni qamrab olishga qaratiladi. Ikkinchidan, hozirgi kunda respublikada olib borilayotgan davlat nazoratini xorijiy mamlakatlarda qo'llanilayotgan uslub va uslubiyatlarga muvofiq qayta ko'rib chiqib, ularni tatbiq etish. Mamlakatimiz 2001-yildan qonunchilik meteorologiyasi xalqaro tashkilotiga, 2004-yildan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi meteorologiya tashkilotlarining hamkorligiga va 2018-yildan xalqaro tarozilar va o'lchovlar byurosiga a'zo bo'lgan. Bu esa mazkur tashkilotlar talablari darajasida faoliyat olib borishni taqozo etadi. Shu bois qonunni ishlab chiqishga Germaniya Federativ Respublikasining fizika texnika instituti ekspertlari ham jalb etildi. Xorijiy ekspertlar bilan hamkorlikda ishlab chiqildi. Undan tashqari ushbu qonunni bevosita ishlab chiqaruvchilar bilan shu joylarda uchrashuvlarni tashkil etib, ishlab chiqaruvchilarning taklif va ularning mana shu qonunga bergan munosabatlarini inobatga olgan holda qonun loyihasi xalqaro amaliyot, xalqaro me'yorlar asosida boyitilib, O'zbekistonni sanoatini rivojlanishini bu qonunga asos qilib qo'yildi. Shu paytga qadar amalda bo'lib kelgan qonunda milliy qonunchilikda ko'rsatilishi zarur bo'lgan asosiy talablar yoritib berilmagan. Yangi tahrirdagi qonunda ana shu kamchiliklar bartaraf etildi. Jumladan, unda meteorologiyaga oid faoliyat sohasidagi asosiy vazifalar, asosiy prinsiplar, davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari belgilandi. Shuningdek, amaldagi qonunda meteorologiya sohasini davlat tomonidan tartibga solish to'liq yoritilmagan. Vaholanki, xalqaro tajribada meteorologiyaga oid faoliyat sohasi subyektlarini, ularning huquq va majburiyatlarini qonunda aks ettirish amaliyoti mavjud. Ana shundan kelib chiqib, yangi tahrirdagi qonunda meteorologiya sohasida faoliyat olib boruvchi subyektlar aniqlashtirildi va subyektlar sifatida Vazirlar Mahkamasi, Davlat meteorologiya xizmati, Davlat va xo'jalik boshqaruvi organlarining meteorologiya xizmatlari, davlat va xo'jalik boshqaruvi organlari hisoblanmaydigan yuridik shaxslarning meteorologiya xizmatlari belgilandi. Yana bir gap. Shu paytgacha amal qilgan qonunda davlat meteorologiya tekshiruvi va nazorati tatbiq etiladigan 23 ta soha keltirilgan bo'lib, oradan o'tgan muddat mobaynida bu ro'yxatni ham qayta ko'rib chiqish ehtiyoji yuzaga kelgan. Ana shundan kelib chiqib qonunning yangi tahririda milliy va xalqaro sport rekordlarini ro'yxatga olish sohasi chiqarib tashlanib, umumiy ovqatlanish mahsulotlarini ishlab chiqarish, realizatsiya qilish va ushbu sohada xizmatlar ko'rsatish, aholi va hududlarni tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlardan himoya qilish, yong'in xavfsizligini, suv obyektlarining insonlarning xavfsizligini ta'minlash, sanoat xavfsizligini ta'minlash, kartografik ishlarni bajarish, rasmiy sport musobaqalarini o'tkazish va mahsulot hamda xizmatlar muvofiqligini baholash bo'yicha ishlarni bajarish singari 10 ta yangi soha qo'shilmoqda. Qonunda xalqaro normadan kelib chiqib bitta norma qo'shilyaptiki, bu qado qilingan tovarlarni ham meteorologik tekshiruvni nazoratini yo'lga qo'yish. Bu talab xalqaro normadan kelib chiqqan bo'lib, o'sha
hozirgi vaqtdagi jahon savdo tashkilotlariga qo'shilishdagi asoslardan bitta hisoblanadi. Avtosanoat tizimida 26 ta akkreditlangan laboratoriya mavjud. Ushbu laboratoriyalar va ishlab chiqarish jarayonida 21 mingdan ortiq o'lchov vositasidan foydalaniladi. Hozirgi kunda qonunning yangi tahriri bilan avtosanoat kabi yirik sohalarni tizimning o'zida kalibrlash laboratoriyalarini tashkil qilish, ya'ni kalibrlash xizmatini tashkil qilib, tizimda mavjud o'lchov vositalarini tizimdagi metrologiya mutaxassislari tomonidan kalibrovkalarni amalga oshirish imkoniyat yaratildi. Bu o'z-o'zidan kalibrlash jarayoni uchun sarflanadigan vaqt, xarajatlarni qisqartirishga olib keladi. Bugungi kunda O'zeltexsanoat uyushmasi tarkibida 85 dan ortiq korxonalar mavjud bo'lib, ammo ularning barchasida ham oddiy detallardan tortib murakkab jarayonlargacha geometrik o'lchamlarni sifat va xavfsizlik ko'rsatkichlarini aniqlash, ishlab chiqarish jarayonlarini avtomatlashtirishda yuqori aniqlikdagi o'lchashlardan foydalanish imkoniyati yetarli emas. Shu boisdan qabul qilingan qonun va unga kiritilgan o'zgarishlar sohadagi mavjud metrologik muammolarni huquqiy jihatdan yechishga yordam beradi. Hozirga qadar davlat meteorologiya tekshiruvi va nazorati tatbiq etiladigan sohalarda o'lchash vositalarini qiyoslash huquqi faqat davlat meteorologiya xizmatiga berilgan. Qonunning yangi tahririda tadbirkorlik subyektlariga davlat meteorologiya tekshiruvi va nazorati tatbiq etiladigan barcha sohalarda o'lchash vositalarini kalibrlash huquqini berish mumkinligi belgilandi. Shu bilan birga bu borada davlat xususiy sheriklik asosida meteorologiya xizmatlarini tashkil etish bo'yicha tegishli normalar ham kiritildi. Xorijiy tajriba o'rganilganda o'sha Germaniya, Yaponiya, Turkiya, Rossiya va boshqa rivojlangan davlatlarda aynan davlat meteorologiya xizmati bilan bir qatorda o'lchash asboblarini kalibrlashni amalga oshirishga ruxsat berilgan xususiy sektorga mazkur qonun bilan xususiy sektorga davlat xususiy sherikligi asosida shuningdek o'sha vakolatli organning akkreditatsiyadan o'tgan holda mazkur sohada faoliyat yuritishga ruxsat berilmoqda. Bu o'z navbatda mazkur sohada raqobatni vujudga keltiradi. Shuningdek o'sha meteorologiya xizmatlari ko'rsatishining shaffofligi unda o'sha korrupsiya holatlarini minimallashtirish imkonini beradi. Bundan tashqari esa o'sha tadbirkorlikni rivojlantiradi. Tadbirkorlik subyektlari o'sha investitsiya kiritish orqali mazkur sohada turli xil o'sha asbob-uskunalarni kiritish, yangi texnologiyalarni joriy etish orqali ushbu sohani rivojlanishiga ko'maklashadi ular. Eksportyorlar juda qiynalardi. Boshqa mamlakatlar bilan mana shu bizlarni kalibrlash masalamiz, o'lchash masalalarimizda juda ko'plab muammolar bo'lardi. O'lchash, kalibrlash masalalari ham moddalar bilan mustahkamlandi. Mana shu muammolar yangi tahrirdagi qonunda bu muammolar ham bartaraf qilinishi ko'rsatildi. Yana bir muhim masala tushunchalar turlicha talqin qilinishining oldini olish maqsadida qonun bilan yana amaliyotga yangi atamalar va tushunchalar kiritilmoqda. Bular misol keltiradigan bo'lsa, meteorologik kuzatuvchanlik, meteorologiyaga oid faoliyat va shu kabi tushunchalarga aniqlik kiritilmoqda. Buning asosiy sababi shu meteorologiya sohasida amalga oshirilayotgan ishlarni xalqaro tajriba, xalqaro andozada amalga oshirishga imkon yaratadi va boshqa davlat meteorologlari bilan bir-birini tushunish imkoni yaratiladi. Vaqt o'tgani sayin qarashlar, ehtiyojlar, talablar o'zgarib boradi. Va bu tabiiyki barcha sohalar ana shu talablardan kelib chiqib takomillashib boradi. Meteorologiya to'g'risidagi qonunning yangi tahriri ham hayotiy talablar, amaliyotda sinovdan o'tgan ehtiyojlardan kelib chiqib qabul qilindi. Demakki, bu soha rivoji yo'lidagi yana bir qadamdir. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan koronavirus pandemiyasi va global inqiroz holatlarining iqtisodiy tarmoqlarga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Bugun qishloqlarda ko'p ish joylarini tashkil etib, endi oyoqqa turayotgan paxta to'qimachilik klasterlarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash ham shular jumlasidan. Muxbirimiz Orolbo'yi hududi misolida mavzuni davom ettiradi. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq karantin choralari joriy etilganiga qaramasdan hayot davom etmoqda. Shu kunlarda ayniqsa qishloq xo'jaligi sohasida ishlar gavjum bo'lib, fermer va dehqonlarning asosiy e'tibori bahorga ekish mavsumini yuksak saviyada o'tkazishga qaratilgan. Shimoliy hudud hisoblangan Qoraqalpog'iston Respublikasi dehqonlari ham mana bir haftadirki tishiga tegish ishlarini uyushqoqlik bilan olib borishmoqda. Bu ishlarda Eliqala tumani mirishkorlari boshqalarga namuna
ko'rsatib mehnat qilayotirlar. Bahorning anjomiga o'tgan yilgi terim mavsumi tugashi bilanoq kirishib ketgan va kuz-qish oylarida agrotexnik tadbirlarni talab darajasida o'tkazgan tuman bovodixonlari bugun hech qanday vahimaga berilmasdan puxta ishlab chiqilgan grafik asosida yerga chigit qadamoqda. Bu uchun birinchi navbatda albatta texnika va mexanizmlar mavsumga shay bo'lishi talab etiladi. Bu yil 2020-yil hosili uchun 50 qala tumanimizda 10700 gektar yerga chigit ekish rejalashtirilgan. Shundan bizda yilda yangilik lazerni tekislagichlar bilan 2000 gektar rejalashtirilgan bo'lib, 2000 gektar yerimiz lazerni tekislagichlar bilan tekislanib suvarilib chigit ekishga tayyorlandi. Xudo xolasa chigit ekishni 10 gün ichida sifatli hem tez günde becerişini hemen ilaçlarını göremiz. Paxta yetiştiriş bilen şugullanadigen 220 bitta fermer hocaliklerinin barçasiga sifatli hizmet korsatış maksadı da 38'ta çigit yekiş atıratları taşkillaştırıldı. Mekanizatorlarının işge borup gelişleri, dam oluşları, ovqatlanışı, şunindek karantin çoraları bilen bağlıq vaziyatının talabları asosu da himoya vositaları bilen tamillanışı masalaları ham markazlaştırılgan tarzda hal etilgen. Malum ki kışlık hocaligi sohasında klaster tizimi joriy etilişi bilen yangi cha iqtisodiy munosabatlar shakllana boshladi. Bu yilgi mavsumda o'zini to'laligicha namoyon qilishi kutilayotgan xo'jalik yuritishning ushbu shakli hozirning o'zida yo'q qator afzalliklari bilan e'tiborni tortadi. Buston klaster mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan chigit ekish jarayoni bilan bog'liq masalalarning barchasi moliyalashtirilmoqda. Xususan urug'lik chigit tayyorlash, chigit yetkazib berish shoxobchasini tashkil etish, fermer va dehqon xo'jaliklarini yoqilg'i moylash materiallari va mineral o'g'itlar bilan ta'minlash singari juda ko'plab savollar yechimi endi buyurtmachining, ya'ni klasterning vakolatidagi masalalar hisoblanadi. Joriy 2020-yilda Bo'ston klaster, paxta to'qimachilik klasterimiz hamda tumanimizdagi 221 ta paxta xomashyosi yetishtiruvchi fermer xo'jaliklari o'rtasida 10740 gektar maydonlarda 25250 tonna paxta xomashyosini yetishtirish bo'yicha kontraktatsiya shartnomalari imzolandi. Paxta ekish uchun ekish davrida 770 tonna urug'lik chigit tayyorlandi. Urug'lik chigit fermer xo'jaliklariga tumanimiz bo'yicha 10 ta shoxobchalar orqali yetkazib berilishi rejalashtirilgan. Barcha shoxobchalar mavsumga tayyorlanib, 60 dan ortiq ishchi xodimlar shoxobchalarda ishlab faoliyat olib bormoqdalar. Dala ishlari tashkillashtirilishida karantin holati bilan bog'liq barcha ehtiyot choralari e'tiborga olingan tumanda chigit ekish ishlarini 10 kun ichida yakunlash rejalashtirilmoqda. Hozir mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimi xodimlarini qo'llab-quvvatlash yanada kuchaygan. Bu nafaqat koronavirus infeksiyasini davolash nuqtai nazaridan, balki ilmiy salohiyatni ro'yobga chiqarishda ham aks etmoqda. Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazi xodimlari odamda koronavirus infeksiyasi bor yo'qligini aniqlashga yordam beruvchi mahalliy test tizimini ishlab chiqdi. Ayni paytda klinik sinovlar davom etmoqda. Aprel oyi oxiriga qadar 50 mingta ana shunday test tizimini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Tafsilotlar Sadoqat Ochilova lavhasida. Ko'z ilg'amas ofatga qarshi kurashish pandemiyani farazlar emas, aniq tashxis va muolajalar to'xtata oladi. Jahon olimlari tomonidan olib borilayotgan tadqiqotlar, ishlanmalar go'yoki bugun barchasi shu maqsad atrofida. Dunyoni kasallikdan xalos qilish. O'zbekiston olimlari jamoasi ham bu jarayonlardan chetda emas. Innovatsiya vazirligi huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazi. Bir oydirki bu manzilda ham mamlakat hududida epidemiyani tezkor aniqlash choralarini ko'rish, infeksiya keng tarqalishining oldini olish borasidagi harakatlar to'xtagani yo'q. Izlanishlarning ilk samarasi sifatida bugun klinik sinovlar jarayonida bo'lgan test tizimi, masofadan tana haroratini o'lchovchi termometr prototipi va yana himoyalovchi 3D shlemlarning yaratilishi. Koronavirus infeksiyasini o'rganish bo'yicha vazirligimiz tomonidan qator ilmiy innovatsion loyihalarga tanlovlar e'lon qilindi va bu tanlovlar doirasida birinchidan mana shu mavjud dori-darmonlarni juda tezkor usullarda laboratoriya sharoitida koronavirusga qarshi tekshirish va bu tekshirishda hamkorliklarni yo'lga qo'yish birinchi qadamlardan tanlab olindi. Ikkinchi qadamlardan mana shu koronavirus zararini diagnostika qilish usullarini o'zimizda ishlab chiqarish bo'yicha olimlarimiz tomonidan
diagnostika kitlarini yaratildi. Hozir laboratoriya sinovlardan o'tkazildi. Birlamchi bosqichda va ikkilamchi bosqichda mana shu sinovlardan o'tgan diagnostika kitlarimizni hozir ishlab chiqarishni tashkil qilib, keng miqyosda mana shu tekshirishlarni o'tkazish ishlari tashkillashtirilyapti. İkinci qilinayotgan ishlardan mana shu O'zbekistonda ham qator dori darmonlar mavjud. Bu dori darmonlarni viruslarga qarshi tekshirilishini amalga oshirilyapti xalqaro hamkorlarimiz bilan birgalikda va ularni tezkor O'zbekistonda ishlab chiqarishni tashkil qilyapmiz. Respublika virusologiya institutiga tadqiqotlar natijasi bo'lgan test kitlarining navbatdagi partiyasi jo'natilishi uchun hozirlik ko'rilmoqda. Oldin xabar berganimizdek, test tizimini yaratish borasidagi harakatlar Innovatsiya vazirligi tashabbusi bilan bir oy muqaddam boshlangan. Shu kunga qadar tizim dastlab vazirlik mutaxassislarining o'zi, so'ngra Respublika sanitar-epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan birgalikda sinovdan o'tkazildi. Hozir bu jarayonlar virusologiya instituti xodimlari tomonidan mustaqil tarzda davom ettirilmoqda. Virusologiya institutida koronavirusga chalingan va sog'lom shaxslarda tekshiruvlar o'tkazilyapti. Shu bizani test tizimimiz sezgirligi va aniqligini yana bir taqqoslash uchun sinovdan o'tkazish uchun. Sinovlar tugagandan keyin biz registratsiya jarayoni tugatiladi va aprel oyini oxirigacha 50 mingta test sistema chiqarishga biz tayyor bo'lib turibmiz. Mazkur tizim COVID-19 virusi genomi 3 uchastkasining PCR usuldagi tahliliga asoslangan va bu o'zbek olimlari tomonidan ishlab chiqilgan test sistemasining xususiyati bo'lib, hozirgi kunda xizmatlarimizdagi mavjud bo'lgan testlar faqat bir uchastka tahliliga asoslangan. Butun dunyo e'tiborida bo'lgan kasallik, unga qarshi ko'rilayotgan choralar. Insoniyat bugun yalt etgan ilinchdan umidvor. Ayniqsa bu infeksiyani davolash borasidagi harakatlar samarasi bilan bog'liq bo'lsa. Yana bir xushxabar, O'zbekistonda yangi turdagi oksigenatsiya niqobi va unga moslashtirilgan Venturi klapani ishlab chiqildi. Nafaqat koronavirus pandemiyasi, balki bunday niqoblarni ingalyatsiya, ya'ni kislorod oksigenatsiya o'pkalarni tozalashda har tomonlama bu narsa yordam beradi. Chunki bunga hozirda talab juda ham katta. Bu narsani dastlab biz Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'rganib chiqdik hamda 3D skaner orqali bizga berilgan, ya'ni 16-chi kasalxonada hamda 1-chi respublika kasalxonasi berilgan niqoblarni 3D skanerdan o'tkazib, uni 1-chi prototipini o'rganib chiqdik. Hamda shu ko'rib turgan mana bu 3D printer orqali buni 1-chi prototipini chiqarib ko'rdik. Bu hozir plastmassa, lekin keyinchalik bu silikondan ishlab chiqarishga yo'l qo'yiladi. Oksigenatsiya niqobiga Venturi klapani ulanadi va bemor odamga taqiladi. Buning asosiy vazifasi o'pkaga ketayotgan kislorod oqimini oshirish. Bundan tashqari bizga yana bir taklif tushdi. O'sha dunyoda hozir yana bitta tanqis bo'lib turgan narsalardan bakterial filtrlar, ya'ni virus bakterial filtrlar. Mana ko'rib turgan narsamiz Belgiyada ishlab chiqariladi. O'sha filtrni vazifasi bemordan chiqib turgan bakteriyalarni ushlab qolish. Agar bu narsasiz apparatni biz ishlatib olsak, bemor odamdan chiqqan o'pkasidan chiqqan virus apparatni ichiga kirib ketadi. Apparat 2 kun davomida ishlatish mumkin emas. Va hozir ayni paytda dunyo kasallar soni juda ham ko'p, IVL apparatlar soni kam. 2 kun bitta apparatdan biz voz kechib tursak, bu ancha yo'qotish bo'ladi. Shu narsani hisobga olgan holda biz xuddi shu narsani yana 3D skaner orqali o'zimizni O'zbekistondagi prototipimizni ishlab chiqdik. Bugungi kunda oksigenatsiya niqoblari va Venturi klapanlari O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydi. Bunga bo'lgan talab kundan-kunga ortib borayotganligini inobatga olsak, bu yangilikning ahamiyatini anglash qiyin emas. Zotan Sog'liqni saqlash vazirligi vakillari tomonidan ushbu loyiha dastlabki o'rganishda yo'q, yuqori baholangan. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazida mahalliy shifokorlarimiz va ularning xorijdagi hamkasblari o'rtasida videokonferensiya bo'lib o'tdi. Rossiya va Germaniyadan mutaxassislar ishtirok etgan onlayn muloqotda koronavirus infeksiyasini davolash va diagnostikasida o'zaro tajriba almashish e'tibor markazida bo'ldi. Dunyodagi barcha mamlakat shifokorlari koronavirus infeksiyasi bilan zararlanganlarni davolashda telemeditsinaning shifokor uchun yo'nalishdan keng foydalanmoqda. Bunda mahalliy shifokorlar jahonning boshqa nuqtasidagi hamkasblari bilan onlayn muloqotni yo'lga qo'yib, davolashning so'nggi usullari yuzasidan tajriba almashmoqda. Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazida bo'lib o'tgan navbatdagi videokonferensiya ham aynan xorijning yetakchi tibbiyot muassasalari mutaxassislari bilan bo'lib o'tdi. Dastlab shifokorlarimiz Rossiyaning
anesteziologiya va reanimatologiya federal masofaviy maslahat markazining yetakchi professorlari, pulmonolog, anesteziolog, reanimatologlari bilan onlayn konsilium tashkil etdi. Qayd etish kerak, mazkur tibbiyot maskani Rossiya Federatsiyasida COVID-2019 va pnevmoniyaga qarshi kurashda diagnostika va davolash usullari bo'yicha hududiy shifoxonalarga aniq yo'nalishlarni belgilab beradi. Shu bilan bir qatorda hududiy bo'linmalardan kelgan ma'lumotlarni umumlashtirib, tahlil qilib boradi. Mahalliy shifokorlarimiz ushbu markaz mutaxassislaridan koronavirusga qarshi kurashda Rossiyada amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot olishib, davo usullarining yangicha yo'nalishlari bo'yicha tibbiy maslahatlari bilan tanishdi. Shuningdek, O'zbekiston va rossiyalik mutaxassislar boshqa xorijiy davlatlar tajribasi, ularning bu yo'lda olib borayotgan ishlarini tahlil qilishdi. Mutaxassislar sun'iy nafas oldirish, davolashda qo'llanilayotgan dori-darmonlar yuzasidan o'zaro fikr almashdilar. Og'irlashish holatlari kuzatilmoqda. Shuning uchun har kuni doimiy bu vrachlar bilan birga bizani mutaxassis konsultantlarimiz bemorlarga yordam berib kelishyapti. Mana Rossiya Federatsiyasi bilan, Germaniya bilan, Izrail bilan muloqotga kirdik. Bu bevosita 3ta mamlakatda hozirgi holat har xil. Bu bir nechta mamlakatda mutaxassislar bilan muloqot qilishi sababi ham shundaki, kasallik ko'paygan sari, demak, og'ir hollar ko'payadi. Davolash taktikasi butun dunyoda kun sari o'zgarib kelmoqda, chunki holat o'zgarmoqda, davolanish usullari rivojlanmoqda, boshqa kasalliklarga o'zini effektiv bir xususiyatni ko'rsatgan dori vositalari ham shu koronavirus infeksiyasini davolashga ishlatsa bo'lar ekan. Nafaqat bir yoki ikkita dori, balki ularni kombinatsiyalarini, davomiyligini, uni miqdori to'g'risida ancha o'zimizga kerakli ma'lumot oldik. Bu ma'lumotlar bizni bemorlarga davolashda albatta ishlatiladi. Biz o'zimiz mutaxassislar bilan yana bir narsani ko'rib chiqamiz. Kerak bo'lsa normativ hujjatlarga o'zgarishlar kiritamiz va doimiy xuddi shu bizning muhtaram prezidentimiz aytganlaridek, doimiy bu bemorlar bizni nazoratimizda bo'ladi. Germaniyaning Freiburg klinik universiteti bosh shifokori bilan bo'lib o'tgan video konsiliumda esa ayni vaqtda mamlakatimizda koronavirus bilan xastalangan, ahvoli og'ir deya baholanib, jonlantirish bo'limida bo'lgan bemorlarni davolashda qo'llanilishi lozim bo'lgan keyingi tibbiy jarayonlar xususida fikr almashildi. Yurtimiz shifokorlari germaniyalik hamkasblariga bemorning ayni vaqtdagi ahvoli, qo'yilgan tashxis va olib borilayotgan muolajalar to'g'risida to'liq ma'lumot berishdi. O'z navbatida germaniyalik professor tibbiyot xodimlarining muolajalari standartlarga sligi yo'nalish to'g'ri tanlab olinganligini qayd etdi. Bemorning ahvolini o'nglash bo'yicha ko'rilishi lozim bo'lgan navbatdagi choralar to'g'risida o'z tajribasi bilan o'rtoqlashdi. Juda yaxshi davolash yo'lini tanlagansizlar. Biz ham klinikamizdagi bemorlarni xuddi shu yo'l bilan davolamoqdamiz. Faqat sizlarga yagona tavsiyam shuki, bemorga sun'iy nafas berish jarayonida uning yotish shaklini o'zgartirib turishingiz kerak. Ya'ni 16 soat davomida bemor qorin bilan, undan keyin bel bilan yotgani ma'qul. Bu vaqt mobaynida bemorning ahvolini doim kuzatib turishingiz kerak. Agar 16 soat davomida bemorda ijobiy o'zgarish bo'lsa, demak, muolaja to'g'ri ketmoqda. Qayd etish kerak, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan dunyoda COVID-2019 bilan bog'liq pandemiya e'lon qilinganidan buyon yurtimiz shifokorlari xorijlik hamkasblari bilan muntazam aloqani yo'lga qo'ygan bo'lib, kunlik ma'lumotlar almashinuvi davom etmoqda. Tashxislari o'xshash bemorlar va klinik belgilari turli bo'lgan xastalar bo'yicha o'zaro maslahatlashuv asosida davolash choralari ko'rib kelinyapti. Mahalliy shifokorlarimiz xorijlik hamkasblardan olingan ma'lumotlar va davolash usullari bo'yicha jarayonlarni davom ettirmoqda. Bu kabi onlayn muloqotlar boshqa davlat mutaxassislari bilan ham bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Mana bu xabarni hozirgina oldik. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti matbuot xizmatining xabar berishicha, bugun davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev va Abu Dabi amirligi valiahdi, Birlashgan Arab amirliklari qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni o'rinbosari Shayx Muhammad bin Zoyid Al-Nahyonning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Suhbatda ko'p qirrali O'zbekiston va Birlashgan Arab Amirliklari munosabatlarining dolzarb masalalari, shuningdek, amaliy hamkorlikning savdo-iqtisodiy, investitsiya, bank-moliya, yoqilg'i-energetika,
transport, kommunikatsiya va boshqa ustuvor sohalarda yanada kengaytirish istiqbollari muhokama qilindi. Koronavirus infeksiyasining tarqalishiga yo'l qo'ymaslik va ushbu global xatarga samarali qarshi kurashish borasida mamlakatlarimizda amalga oshirilayotgan misli ko'rilmagan chora-tadbirlarga alohida e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbari pandemiya oqibatlarini yengib o'tishda ko'rsatilayotgan ko'mak uchun Birlashgan Arab Amirliklari rahbariyatiga minnatdorlik bildirdi. Koronavirus tarqalishining ikki tomonlama hamkorlik sur'atiga, shu jumladan bugungi kunda Birlashgan Arab Amirliklarining yetakchi kompaniya va banklari ishtirokida sanoat, infratuzilma, energetika, qishloq xo'jaligi va boshqa tarmoqlarda amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalarga salbiy ta'sirini kamaytirish maqsadida harakatlarni yaqindan muvofiqlashtirishni davom ettirish muhim ekani ta'kidlandi. Turli darajalarda birgalikdagi sa'y-harakatlarni faol muvofiqlashtirish lozimligi qayd etildi. Tomonlar shuningdek mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashdilar. Dasturimiz davom etadi. Joylarda shu kunlarda aholi murojaatlari bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlardan ko'zlangan maqsad ham ijtimoiy-iqtisodiy ahvolni va odamlarni qiynab kelayotgan muammolarni o'rganib, ularga yechim topishdan iborat. Fuqarolarning ayni masalada prezident virtual qabulxonasi hamda xalq qabulxonalariga internet yoki boshqa aloqa vositalari orqali murojaatlari davom etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 16-martidan 5-aprelga qadar virtual qabulxonaga 69514 ta murojaat kelib tushgan. Bu haqda batafsil muxbirimiz so'z yuritadi. El yurtimiz zamonamizning eng murakkab sinovlaridan biri. Koronavirus pandemiyasiga qarshi matonat va birdamlik bilan kurashayotgan shu kunlarda aholi muammolari, murojaatlar bilan ishlash masalasi yanada dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Bu borada uyda o'tirgan holda bevosita muloqot qilmasdan ortiqcha xarajat va ovoragarchiliklarsiz telefon aloqasi, internet orqali murojaat qilish imkoni yaratilgan. Prezident virtual qabulxonasi hamda xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan murojaatlar ijrosi qat'iy nazoratga olingan. Virtual qabulxona qo'ng'iroqlarini qabul qilish markazida sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda haftaning hamma kuni tunu kun uzluksiz ish yo'lga qo'yilgan bo'lib, fuqarolarning murojaatlari qabul qilinmoqda. Shu borada 2020-yilning 16-martidan 5-aprel kuniga qadar virtual qabulxonaga kelib tushgan 69514 ta murojaat o'z vaqtida ko'rib chiqilib, ularning 44759 tasi ijobiy hal qilingan. 11427 ta murojaat qo'shimcha o'rganish uchun mas'ullarga qaytarilgan. 13328 ta murojaatni o'rganish bo'yicha qo'shimcha muddat belgilangan. Raqamlar tilida aytadigan bo'lsak, har kuni o'rtacha 2238 ta murojaat hal qilinmoqda. Karantin sharoitida asosan masofaviy faoliyat rejimiga o'tkazilgan xalq qabulxonalariga joriy yilning 15-martidan 3-aprelga qadar 5848 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, shuning 2021 tasi yoki 74.7% qanoatlantirilgan. Aholi muammolari bilan ishlash jarayonida mahalla sektor xalq qabulxonasi mahalla konsepsiyasi o'z samarasini bermoqda. Xalq qabulxonalari bilan mahalla fuqarolar yig'inlari o'rtasida o'rnatilgan doimiy onlayn muloqot hududlardagi mavjud real holatni muntazam monitoring qilib borish, murojaatlarni tezkor ko'rib chiqish va hal qilish uchun mas'ullarni belgilash hamda ijrosini nazorat qilishda bir qator afzalliklarni bermoqda. Bundan tashqari, aholi uydan chiqmagan holda telefon orqali ham xalq qabulxonalariga murojaat qilishi mumkin. Masofaviy muloqotni mahalla fuqaro yig'inlari raislari bilan yo'lga qo'yganmiz. Mana shu 514 ta shahrimizdagi mahalla fuqaro yig'inlari raislari bilan xalq hududiy xalq qabulxonalarining xodimlari, rahbarlari har kuni ertalab bir martaba, kunda yakunda bir marta muloqotda bo'lib, o'sha hududdagi vaziyat bo'yicha, mavjud muammolar bo'yicha muloqotga chiqishyaptilar va bu muammolarni ijrosini, nazoratini amalga oshirmoqdalar.
Fuqarolardan kelib chiqayotgan talab va takliflar asosida sektorlar rahbarlari hamda boshqa idora va tashkilotlarni jalb etgan holda oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon vositalari savdosi mahallalar kesimida yo'lga qo'yildi. Ijodiy guruhimiz bilan poytaxtimizning Yunusobod tumanida bo'lganimizda bu ishlar uzluksiz davom ettirilayotganiga guvoh bo'ldik. Har kuni yuk mashinalariga aholi ehtiyoji uchun zarur oziq-ovqat mahsulotlari jamlanib, belgilangan grafik asosida tumandagi 63 ta mahallada ko'chma bozorlar tashkil qilinmoqda. Yunusobod tumani 2 sektor hududidagi YC mahallasida 5000 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Karantin davrida mahallaning o'zida ko'chma bozor tashkil qilinayotgani esa hozirgi murakkab vaziyatda aholi uchun nihoyatda katta qulaylikdir. Ular o'z uylaridan uzoqqa chiqmay zarur mahsulotlarni maqbul narxlarda xarid qilmoqda. Va juda ham yaxshi bo'ldi ya. Bizdagi qarilarga yaqingina lib ketib chiqib olamiz, olib ketamiz. Juda ham chiroyli ish qilish. Bu kunlar ham o'tib ketadi bir kun. Kelgan bularni hammasini biz eslab yursamiz kerak. Shunaqada bo'ludi ya deb. Va narxi juda ham ma'qul menga, juda ham ma'qul. Bu yerda juda ham arzon. Mana obyotimizni ko'rvasizlar, mana hamma ham hozir obyotishibdi. Qo'ni-qo'shilar ham hammasi. Eshigimiz tegida-ku, ko'chaga chiqmayapmiz-ku. Tumanning markaz 6-chi mavzesi Minor mahallasida tashkil etilgan yarmarka ham aholining uzog'ini yaqin, og'irni yengil qilmoqda. Mahsulotlar savdosi karantin talablari asosida amalga oshirilmoqda. Bunday ko'chma bozorlar ayniqsa yoshi ulug' insonlar uchun nihoyatda katta qulaylikdir. От всего сердца хочу поблагодарить наше государство. Butun qalbimdan davlatimizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Birgina bizning mahallamizda emas, har bir hududda ana shunday insonlar manfaatlarini o'ylab qilingan harakatlarni ko'rishimiz mumkin. Ular uyda qolsin va uydan uzoqqa ketmay turib, o'zi uchun kerakli mahsulotlarni xarid qilsin. Bu hukumatimiz o'z xalqini qiyin kunda tashlab qo'ymasligining yana bir dalili. Barcha zaruriy ehtiyojlar bu yerda bor. Yana bir bor rahmat aytaman. Biz kasallikni birga yengamiz, qoidalarga amal qilib, uyda Мы люди дисциплинированные, особенно старшее поколение. Будем сидеть дома, не будем ничего нарушать и будем бороться за то, чтобы наше государство пережило благополучно это испытание. Tumandagi 1-chi sektorga qarashli tiklanish, 4-chi sektor hududidagi Mirzo Ulug'bek nomidagi mahallalarda bo'lganimizda ham aholi uchun tashkil qilingan ko'chma bozorlarda zarur oziq-ovqat mahsulotlari aholiga maqbul narxlar asosida yetkazib berilayotganiga guvoh bo'ldik. Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlami, boquvchisini yo'qotganlar, yakka yolg'iz keksalar, nogironligi bor shaxslar, doimiy ish bilan band bo'lmagan insonlardan tibbiy, ijtimoiy, moddiy yordam ko'rsatish, oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash masalalarida kelib chiqayotgan murojaatlarga birinchi navbatda e'tibor qaratilib, ularni qisqa fursatlarda mutasaddi davlat tashkilotlari ishtirokida hal etish choralari ko'rilmoqda. Bundan tashqari, xalq qabulxonalariga muhtoj insonlar va oilalarga yordam ko'rsatish istagini bildirib, murojaat qilayotgan ko'plab savob talab yurtdoshlarimiz va tadbirkorlarimizning homiylik yordamlari mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligining hududiy boshqarmalari qoshida tashkil etilgan homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlariga yo'naltirilmoqda. Ayni paytda homiylik xayriyalarini manzilli yetkazib berishdi. Shu mazmunda murojaat qilgan fuqarolar, uyma-uy yurish jarayonida aniqlangan yordamga muhtoj oilalar ham albatta inobatga olinmoqda. Aholi muammolari bilan ishlash jarayonida aholining yana bir toifasi yoshlar muammolari ham alohida e'tiborda bo'lib kelyotir. Bu borada davlatimiz rahbari topshirig'iga binoan Favqulodda vaziyatlar vazirligi huzurida tashkil etilgan yoshlar murojaatlarini qabul qilish markazi prezident virtual qabulxonasiga integratsiya qilingan bo'lib, 1250 qisqa raqami orqali bugungi kunga qadar kelib tushgan 600 ga yaqin murojaat yuzasidan ham mas'ul ijrochilar belgilanib, ularning ijrosi nazorat qilib borilmoqda. Murojaatlar tahlili yoshlarimizni asosan bandlik, o'qishga kirish o'qishni ko'chirish, qayta tiklash, yer maydoni ajratish, kredit olish kabi masalalar o'ylantirayotganini ko'rsatmoqda. Ayni paytgacha 1250 qisqa raqam orqali kelib tushgan murojaatlarning yarmidan ko'pi, 300 dan ziyodi bo'yicha ko'tarilgan muammolar amalda hal qilindi. Garchi bugungi sinovli kunlarda yuzma-yuz muloqotlar vaqtincha cheklangan bo'lsa-da, xalq bilan virtual muloqot olib borilmoqda. Har bir hududdagi real vaziyat, aholi muammolari uzluksiz o'rganilmoqda. Aniqlangan muammolarni zudlik bilan hal qilish choralari ko'rilmoqda. Asosiy maqsad har qanday sharoit va vaziyatda ham xalqimizni o'z hayotidan rozi qilishdan. Bugungi kunning eng muhim vazifasi esa mavjud epidemiologik vaziyatdan, el yurtimiz boshiga kelgan og'ir va murakkab imtihondan yorug' yuz bilan o'tishdan iboratdir. Xalqimizda do'st kulfatda bilinadi degan yaxshi naql bor. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga muvofiq koronavirus tarqalishining oldini olishda ko'mak berish maqsadida qo'shni Afg'onistonga insonparvarlik yordami jo'natildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida.
O'zbekiston, Afg'oniston. İkki mamlakat o'rtasidagi do'stona munosabatlar davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan mustahkamlanib borayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Prezidentimizning bir necha 10 yillardan buyon urush o'chog'iga aylangan Afg'on zaminida tinchlik o'rnatish, mamlakat ichidagi siyosiy kuchlarni o'zaro murosa yo'liga boshlash, natijada ushbu mamlakat aholisining xotirjam hayot kechirishini ta'minlashga qaratilgan tashabbuslarni jahon hamjamiyati qo'llab-quvvatlab yuksak baholayapti. Bu kabi ezgu tashabbuslar bugun dunyo murakkab va qaltis davrni boshdan kechirayotgan ayni kunlarda ham yanada yorqin namoyon bo'lmoqda. Og'ir kunlarda yordam qo'lini cho'zish bu bugungi siyosatimizning ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Angren, Toshkent, Termiz, Mozori Sharif. Joriy yilning 3-aprel kuni mamlakatimiz rahbari nomidan birodar afg'on xalqiga O'zbekistonning do'stona yordami sifatida yo'lga tushgan poyezdda koronavirusga qarshi kurashda zarur bo'ladigan tibbiy buyumlar, kiyim-kechak va oziq-ovqat mahsulotlari jamlangan. Insonparvarlik poyezdi Afg'oniston tomonidan katta xursandchilik bilan kutib olindi. Uchrashuvda so'nggi yillarda mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro do'stlik aloqalari yanada mustahkamlanib borayotganligi alohida ta'kidlandi. Shundan so'ng O'zbekiston va Afg'oniston rasmiy doiralari vakillari, mas'ul mutasaddilar, Balx viloyati rahbariyati, keng jamoatchilik, ommaviy axborot vositalari vakillarini bir davrada jamlagan tadbir bo'lib o'tdi. Unda so'z olganlar tomonidan bu kabi insonparvarlik yordami uchun minnatdorlik bildirilib, O'zbekiston prezidenti afg'on xalqi uchun ko'plab ezgu tashabbuslarni ilgari surayotgani, doimiy ravishda yordam ko'rsatayotgani alohida e'tirof etildi. Jumhuriy O'zbekiston bo'yi iqdomi xod O'zbekiston Respublikasi qilingan xayriya ishi bilan ikki davlatning ildizlari chuqur tarixga borib taqaladigan mushtarak madaniyati va munosabatlari qanchalik mustahkam ekanligini isbotlab berdi. Bizga O'zbekiston prezidentining insonparvarlik yordami yetib keldi. Shunday og'ir damlarda qo'shnining qo'shnidan hol so'rashi olijanoblik namunasidir. O'ylaymanki, butun insoniyatni og'ir o'yga toldirgan bu sinov matonatimiz, bir-birimizga madadimiz bois dunyo yuzidan yo'qoladi. Do'st o'zbek xalqiga ko'magi uchun minnatdorlik bildiraman va bu sinovlarni tez fursatda mardona yengib o'tishini tilab qolaman. O'zbekiston do'st va birodar hamsoyaligi uchun yordamishi uchun Afg'oniston xalqi tomonidan rahmat aytmoqchiman. Kattakon rahmat, birodarchiligimiz poyador bo'lsin. Bugun Afg'onistonda koronavirusga chalinganlar soni 400 nafardan oshiqni tashkil etmoqda. Kasallik aniqlangan dastlabki kunlardanoq O'zbekiston qo'shni mamlakatga ushbu infeksiyaga qarshi kurashda yordam ko'rsatishni boshlagan. Joriy yilning 21 mart kuni ham insonparvarlik yordami jo'natilgan edi. Un, guruch, o'simlik yog'i, shakar kabi oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat jami 480 tonna yuk yetkazib berildi. Manzil Afg'onistonning Hayraton shahri. O'zbekiston hukumati tomonidan jo'natilgan insonparvarlik yuklarini Afg'onistonning shimoliy viloyatlari vakillari qabul qilib oldilar va bu o'zbek xalqining yaqin qo'shnisi bo'lgan afg'on xalqiga yuksak hurmati, mamlakatimizning Afg'onistondagi tinchlik jarayonlarini qo'llab-quvvatlashning namunasi ekanini e'tirof etdilar. O'zbekiston har doim qo'shni va do'st afg'on xalqiga har tomonlama ko'mak bergan va bu ezgu ishlar davom etmoqda. Davom etamiz. Dunyoni zabt etayotgan koronavirus mavzusi hamon trendda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumoti bo'yicha 7-aprel holatiga ko'ra, dunyoda koronavirus infeksiyasidan kasallanganlar soni 1,363,365 nafarni, sog'ayganlar 292,425 nafarni tashkil etadi. Shuningdek, kasallik bilan bog'liq 76,420 ta o'lim holati qayd etilgan. Xo'sh, ayni paytda dunyo davlatlarida vaziyat qanday? Muxbirimiz umumlashtirgan ma'lumotlar shu haqda. Amerika Qo'shma Shtatlari dunyoda koronavirusga chalinganlar soni bo'yicha mutlaq yetakchi bo'lib turibdi. Sayyoramizdagi barcha COVID-19 bemorlarning chorak qismidan ko'prog'i ushbu davlatga to'g'ri keladi. Bugungi kunda 370 mingga yaqin amerikalik koronavirusga chalingan va qurbonlar 11 ming atrofida bo'lmoqda. Birgina New York shahri va uning yaqin hududlari barcha ko'rsatkichlar bo'yicha butun boshli Xitoyni ortda qoldirmoqda. Amerikadagi jami kasallanganlar va qurbonlarning yarmi shu hududga to'g'ri keladi. Shaharda vaziyat mutlaqo izdan chiqqan. Hukumat niqoblar uchun litsenziyani olib tashladi va qo'lbola niqobning bir donasi $10 chiqib ketdi. New York meri Andrew Cuomo shahardagi karantin tartibi
29 aprilga qadar uzaytirilganini ma'lum qildi. Ekspertlar mahalliy hukumatning choralarini ancha kechikkan deya baholashmoqda. Kasalxonalarda bemorlar uchun joy, tibbiyot xodimlari uchun esa dezinfeksiya vositalari, niqoblar, sun'iy nafas apparatlari yetishmayapti. Amerika sog'liqni saqlash tizimi bundan tashqari ham juda katta taqchilliklarni boshidan kechirayapti. Natijada Nyu-York shahar hamshiralari norozilik namoyishi o'tkazishgan. Tibbiyot xodimlari hukumatdan fojianing oldini olish uchun keskin choralar ko'rishni talab qilmoqda. İspanya'da ham vaziyat tobora keskinlashmoqda. Bugunning o'zida qurbonlar soni 700 kishidan ko'proq bo'lgani aytilyapti. Qirollikda koronavirusga chalinganlar 140 ming kishidan oshib ketdi. Kasalxonalarning intensiv davolash va jonlantirish bo'limlari bemorlarni sig'dira olmayapti. Qurbonlarning jami miqdori 14 mingdan oshgan. Bu esa har 10 bemordan biri vafot etayotganini bildiradi. Raqamlar soat sayin o'zgarmoqda. Mamlakat dunyoda koronavirusga chalinganlar va uning qurbonlari soni bo'yicha AQSh va Italiyadan keyin ikkinchi bo'lib turibdi. Hukumat yirik sport majmualari mehmonxonalarni vaqtincha kasalxonaga aylantirishga majbur bo'ldi. Yevropadagi koronavirus o'chog'i bo'lib qolayotgan Italiyada so'nggi bir sutkada o'lim holati yana oshgani kuzatildi. Bu raqam bir kun avvalga nisbatan 111 taga ortib, 636 taga yetdi. Jami qurbonlar 16523 kishini tashkil etgan. Jonlantirish bo'limiga olib kelingan kasallar soni kamayishda davom etmoqda. Bir sutkada 79 kishi reanimatsiyani tark etdi, deydi Italiya fuqaro mudofaasi departamenti rahbari Angelo Barelli. Virus keng tarqalgan shimoliy hududlarda aholiga niqoblar tekin tarqatilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, bu jarayon yakunlanishi bilan gubernatorlar o'z provinsiyalari uchun niqob tarqatishni majburiy qiluvchi qaror qabul qilishar ekan. Italiya dunyoda eng ko'p koronavirus qurbonlariga ega bo'lgan mamlakat bo'lsa-da, hozircha ba'zi joylarda niqob taqish majburiy bo'lmay qolmoqda. Fransiya hukumati fuqarolarni koronavirusga qarshi kurashda harakatlarni susaytirmaslik va karantinga rioya qilishga chaqirgan. Dushanba kuni mamlakatda COVID-19 dan 833 kishi vafot etdi. Bu epidemiya boshlangandan beri eng yuqori ko'rsatkichdir. Fransiya sog'liqni saqlash vaziri Olivier Véranning so'zlariga ko'ra, kasallikka moyil bo'lganlar birinchi navbatda qariyalar, nogironlar va ularning hamrohlarini ommaviy ravishda testdan o'tkazish boshlandi. Fransiyada birinchi martdan beri 8911 kishi koronavirus qurboni bo'lgan. Kasallikka chalinganlarning umumiy miqdori 98 mingni tashkil etmoqda. Ta'kidlash kerak, bugungi kunda Fransiyada vaziyat murakkabligicha qolmoqda. Tibbiy niqoblar yetishmasligi, shifokorlarning og'ir vaziyatda qolayotgani va ular o'rtasida o'lim holatining ko'paygani ham aytilyapti. Epidemiya boshlangan Xitoyda esa oxirgi bir sutkada o'lim holati qayd etilmadi. Davlat sog'liqni saqlash qo'mitasining ma'lumotiga ko'ra, kasallikka chalinayotgan bemorlarning barchasi xorijdan kelgan fuqarolardir. Mahalliy aholi o'rtasida koronavirus qayd etilmayapti. Xitoyda pandemiya chekinmoqda va odatiy hayot tarzi qaytyapti. 8 apreldan boshlab Uxan shahrida ham karantin bekor qilinadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ekspertlarining xulosalariga ko'ra, koronavirus vaksinasi 1 yildan keyin amalga kiritilishi mumkin. Ungacha esa o'zaro masofalanish, qat'iy karantin qoidalariga rioya qilish tavsiya etilmoqda. Koronavirus pandemiyasi tufayli mamlakatimizda joriy etilgan karantin davrida infeksiyaning tarqab ketishiga yo'l qo'ymaslik, epidemiologik vaziyat barqarorligini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar haqida Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi qoshidagi maxsus shtabda o'tkazilayotgan onlayn brifinglarda batafsil ma'lumotlar berilmoqda. Xo'sh, bugun yurtimizda koronavirus bilan bog'liq vaziyat qanday? Ko'rilayotgan chora-tadbirlar nimalardan iborat? Bu haqda muxbirlarimiz sharhida tanishasiz. Koronavirus 2019 infeksiyasi yurtimizda qayd etilgandan buyon har bir viloyat va hududlarda uning oldini olishga qaratilgan barcha imkoniyatlar ishga solinyapti. Pandemiya tarqalishiga qarshi kurashish masalasiga kompleks yondashuv qaytarzi kechyapti. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasini qayd etganlar soni 504 nafarni tashkil qilyapti. 212 nafari erkak va 292 nafari ayol. Ayni vaqtgacha ularning 30 nafari sog'aygan, 2 nafari vafot etgan. Keyingi kunlarda koronavirus kasalligiga chalingan odamlarni son jihatdan ortib borayotgani albatta aholini o'ylantirayotgan holat. Biz buni kutgan edik, negaki hozir respublika bo'yicha 90 mingdan ko'proq odam karantin muddatlarini o'tayapti. Karantin muddatlarini o'tayotgan 67 mingdan ko'proq uy sharoitida karantin o'tayotgan shaxslar, 23 mingdan ko'proq statsionar sharoitda o'tayotgan karantinni o'tayotgan shaxslarning barchasi muntazam tibbiy kuzatuv ostida bo'lyapti
ve muntazam ular laboratuvariya tekshiruvidan o'tkazilyapti. Bu tabii holat. Mesela hazır respublikada bir kunda 5000 ga yakın virusologik sınavlar qo'yilyapti. Bu qo'yilayotgan sınavlar o'z natijasini berishi kerak. Agar mabodo shuncha sınav qo'yilib, agar shundan bir 50-60 deylik 100 ta kasallik aniqlangan taqdirda ham bu juda past ko'rsatkich. Laboratoriya tashxisotini asosiy maqsadi, epidemiologiyani asosiy maqsadi, profilaktik tibbiyotni asosiy maqsadi o'sha odamlarni imkon qadar tez topish. Ommaviy axborot vositalari, internet nashrlari va ijtimoiy tarmoqlarda e'tirof etilayotgan rasmiy xabarlardan ma'lumki, birgina bemorning e'tiborsizligi yoki berilgan tavsiyalarga mas'uliyatsizlik bilan munosabatda bo'lishi qanchadan qancha insonlar salomatligiga jiddiy zarar keltirmoqda. Shu bois, oqibati yomon natijalar keltiruvchi xatti-harakatlardan saqlanishimiz lozim. Bu borada har bir vazirlik va idoralar vakillari hammamiz uchun manfaatli bo'lgan maqsadlarni amalga oshirish rejalarini ishlab chiqishyapti. Poytaxtimiz o'tgan brifinglarda bu haqda batafsil so'z boryapti. Respublika Bosh prokuraturasi tomonidan o'tkazilgan brifingda aytilishicha, koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida ushbu tuzilmada kasallikka chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lgan shaxslar doirasini aniqlash bo'yicha idoralararo shtab, hududlarda esa idoralararo ishchi guruhlar tashkil etildi. Mazkur guruhlar kasallikka chalingan bemorlar bilan tegishli surishtiruv ishlarini o'tkazadi. Ularning epidemiologik marshruti, ya'ni kim bilan qachon, qayerda muloqotga kirishganini aniqlaydi. Shu sababdan Bosh prokuratura yurtdoshlarimizga kundalik tushni so'rab murojaat qildi. Har bir fuqaro qachon, kim bilan, qayerda va qay tarzda muloqot qilganini yozib borishi maqsadga muvofiqdir. Bu ma'lumotlar avvalo kasallikning oldini olish, uning tarqalishiga chek qo'yish, provardida minglab odamlarning hayotini saqlab qolishga xizmat qiladi. Tashqi ishlar vazirligi o'tkazgan brifingda aytilishicha, jahonning 9 ta mamlakatida 23 nafar yurtdoshlarimizga koronavirusdan zararlanish tashxisi qo'yilgan. Xorijda o'qiyotgan hamda yurtimizga qaytish istagini bildirgan talabalar ro'yxati shakllantirilyapti hamda charter reyslarni tashkillashtirish masalalari ko'rib chiqilmoqda. Shuningdek, Rossiyadagi karantin bois ishlamay turgan yurtdoshlarimizga patent masalasida yengillik berish bo'yicha ham muhokamalar olib borilyapti. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Rossiya tomoniga mehnat patenti bo'yicha to'lovlar muhlatini ishlanmaydigan davr tugab, mehnat bozori tiklangunicha kechiktirish. Shu vaqt mobaynida mehnat muhojirlarini ma'muriy javobgarlikka tortmaslikni so'rab rasmiy nota yuborgan. Hozirgi paytda mazkur masala Rossiya Federatsiyasining vakolatli organlari tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Mudofaa vazirligi brifingida karantin vaqtida shaharlarga harbiy texnikalar kiritilishi bo'yicha yurtdoshlarimizning savollariga izoh berildi. Mana ijtimoiy saytlarda ayrim fuqarolarimiz tomonidan Toshkent ko'chalarida, viloyatlar markazlarida harbiy texnikalarni qo'llanilayotganligini qiziqib savol berishyapti. Bu harbiy texnikalarimiz aynan mana shu targ'ibot ishlariga mo'ljallangan bo'lib, BRDM 2 bazasida o'rnatilgan ZS-82 rusumli ovoz uzatgichi bilan jihozlangan. Buni qo'llashdan maqsad ushbu moslama 6 kilometrgacha bo'lgan masofani qamrab oladi ovoz uzatish bilan va targ'ibot ishlarida yuqori samaraga ega. Yurtdoshlarimizning savollariga soha mutaxassislari tomonidan berilgan javoblarni taqdim qilishda davom etamiz. Karantin davrida tadbirkorlarni soliqlardan ozod etish bo'yicha qanday imtiyozlar berilgan? Bankdan olingan qarzlarimizni kechiktirib to'lasak ham bo'ladimi? 2020 yil 1 apreldan 31 dekabrga qadar tur operatorlar, tur agentlar, turizm sohasidagi mehmonxona xizmati ko'rsatuvchi subyektlar, yuridik shaxslardan olinadigan yer solig'i va yuridik shaxslarning mol-mulk solig'i to'lash ozod qilindi va ijtimoiy soliqlarni kamaytirilgan stavkalarda 1% miqdorda to'lash belgilandi. Prezidentimizning 3 apreldagi farmonlariga muvofiq tijorat banklari tomonidan moliyaviy qiyinchilikka duch kelgan yuridik va jismoniy shaxslar yakka tartibdagi tadbirkorlarni kredit bo'yicha to'lovlari 2020 yil 1 oktyabrga qadar kechiktirilishi taqdim etildi. Garchi karantin davrida temir yo'l tizimi faoliyatida yo'lovchilarni tashish cheklangan bo'lsa-da, sohaga oid ko'plab murojaatlar kelib tushgan. Ularning kattagina qismi temir yo'l vagonlarida yuk tashish bilan bog'liq jarayonlarga tegishli. O'zbekiston temir yo'llari tartibida turli xildagi vagonlar mavjud bo'lib, ulardan meva-sabzavotlardan tortib
kuruluş materyal geçe barçe türdeki mahsulatlarını taşış mümkün. Soğutulgan vagonlar istimol molcellengen mahsulatlarımızı manzilimizge beziyon yetkizish imkoniyati ham yaratilgan. Ushbu vagonlar chet elga ko'l meva va poliz ekinlarini eksport qiladigan tadbirkorlarimiz uchun ishonchli transport vositasi. Amaldagi tariflarga chegirmalar 50% dan 70%gacha qo'yilgan. Koronavirus pandemiyasi sharoitida karantin qoidalariga, yuqori gigiyenaga asoslangan kundalik turmush tarziga, shifokorlar tavsiyalariga qat'iy rioya qilishga chaqiramiz. Chunki oilamiz, jamiyatimiz salomatligi eng avvalo o'zimizga bog'liq. Dasturimiz davom etadi. O'tayotgan har bir kun xalqimiz uchun sinovli kechmoqda. Boisi har kun nimadir o'zgaryapti. Yangi tartib va qoidalarga rioya qilib yashash aholi orasida koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini oladigan yagona yo'ldir. Afsuski, belgilangan qoida va berilgan tavsiyalarga amal qilmayotganlar ham oramizda uchrab turibdi. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida aniqlangan ana shunday holatlar haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari ham boshqa soha vakillari qatori koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilgan bir qator profilaktik tadbirlarni amalga oshirmoqdalar. Ushbu tasvirlar Jizzax viloyatining Zarbdor tumani markazidagi shifokorlar ko'chasida joylashgan Toshmin Zarb ishlab chiqarish firmasiga tegishli savdo do'koni qarshisida olingan. Bu yerda to'planib turgan fuqarolarning bir qismi do'kon ichidagi bankomatdan pul olish uchun, boshqalari esa savdo shoxobchasida ko'rsatilayotgan kompyuter xizmatlaridan foydalanish maqsadida kelishgan. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan bir necha marta ogohlantirilishiga qaramasdan firma egasi faoliyatni to'xtatish haqida o'ylab ham ko'rmagan. Do'kondagi Xalq banki bankomati esa noqonuniy xatti-harakatlarni oqlash vositasi deyilsa xato bo'lmaydi. Yo, tadbirkor faoliyat yuritganimizda faqat bankomatda pul olish uchun xalq uchun ochib turibmiz buni biz. Endi tushunmovchilik bor, bu qizim yoshlikda shu iltimos qilsa yordam berishga maqsadda qilgandir, lekin men faqat bankomat pul olish uchun ochib turgandi xonani. Boshqa faoliyat to'xtatilgan edi. Tushunmovchilik bo'lgan agar. Bo'ldi, bugundan boshlab buni eshitib qo'yamiz bugundan boshlab. Bo'ldi, bugundan shu to'g'ri xulosa chiqaramiz, karantindagi qoidalarga rioya qilamiz. Mas'uliyatsiz tadbirkor qonunga zid xatti-harakatlari uchun javobgarlikka tortilishi tayin. Shuningdek, Zarbdor tumani markazi hududidagi sanobor ovqatlanish shoxobchasi rahbari xususiy tadbirkor Sanobor Bektemirova ham somsaxona faoliyatini bemalol yuritayotganligi aniqlandi. E'tibor bering, somsaxona noqonuniy faoliyat ko'rsatayotgani yetmaganidek, sanitariya talablariga ham javob bermaydi. Siz guvoh bo'layotgan tasvirlar bu yerda tozalik eng oxirgi masala ekanligini ko'rsatadi. Idish tovoqlar yuvilmagan, chiqindi, kiyim-kechak va yarim tayyor mahsulotlar hamma jarayon shu xonada bajarilishini ko'rsatmoqda. Bu ham yetmaganidek, xavfsizlik qoidalari ham qo'pol ravishda buzilyapti. Osilib yotgan elektr simlari va rozetkalarning yo'qligi sabab yong'in sodir bo'lmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Sanobar Bektemirovaga karantin qoidalari tushuntirildi, lekin tadbirkor o'zini ham, o'zgalarni ham xavf ostiga qo'yayotganligini tushunishni xohlamadi. Oybek mahallasining Mustaqillik ko'chasida joylashgan Guli Charos choyxonasi ham fuqarolarga xizmat ko'rsatayotgani ma'lum bo'ldi. Xonalar sanitariya talablariga umuman javob bermaydi. Men yo'q edimki, bor bo'lsam ham gapiring, men ketgandim. Tushuntiring, qayerga turdingiz? Kim bor edi? Kim borligini bilmayman, 20 minutga chiqib ketdim. 20 minutgacha bo'ladigan narsa bu. Sizdan boshqa sheriklaringiz bormi? Yo, hech kim yo'q, o'zim ishlataman bu yerda. O'zingiz ishlasangiz. Eski pasport yangi pasport. Ha, yopiq edi aka. Men o'zim shu yerda yashayman. Men bozorga ketgandim. Ishim bor edi. Kelsam, mana shu hol. Ko'rganim ham yo'q, bilganim ham yo'q. Qonunbuzarliklar bo'yicha tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Qanday chora ko'rilishini esa sud belgilaydi. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tuman hududida maxsus ruxsatnomasiz harakatlanayotgan haydovchilar faoliyatini cheklash choralarini ko'rmoqdalar. Jarayonlarda o'zini hududdagi bozor rahbari Muhiddin Hojiqulov deb tanishtirgan shaxs qoidabuzarlik sodir etganiga yetmagandek, yo'l patrul xizmati xodimiga bosim o'tkazishga urinayotganiga guvoh bo'lindi. Tumanimizda karantin qoidalariga bo'ysunmagan choyxona, kompyuterxonalarni tekshirilib, mana shu kungacha 98 ta ma'muriy bayonnomalar tuzilib, tegishli tartibda siz tashkilotiga yuborildi. Bozorlar, savdo maskanlarining ham holati ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqildi.
Karantin davrida barcha ijtimoiy iqtisodiy soha obyektlari, ko'chalar, blokpostlar koronavirus infeksiyasiga qarshi sifatli dezinfeksiya qilinmoqda. Bu ishlarga Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, Qurolli kuchlar bosh shtabi, radiatsion, kimyoviy, biologik muhofaza qo'shinlari hamda Mudofa vazirligining sanitariya epidemiologiya nazorat markazi mutaxassislari ham jalb etilgan. Mamlakatimizda COVID-19 pandemiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida Mudofaa vazirligida maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. 27 mart kuni boshlangan mazkur o'quvga Mudofaa vazirligi radiatsion kimyoviy biologik muhofaza qo'shinlari va sanitariya epidemiologiya nazorat markazi mutaxassislari jalb etilgan. Poytaxtimizdagi Qo'yliq dehqon bozori rejaga muvofiq erta tongdan saf tortgan harbiy xizmatchilar bozor va uning hududida joylashgan savdo shoxobchalarida dezinfeksiya ishlarini olib bordi. O'quv mashg'uloti bir vaqtning o'zida nafaqat poytaxtimiz, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda ham o'tkazilmoqda. Fuqarolarimizga himoya qo'lqoplari, himoya niqoblarini tarqatib, ularga shaxsiy gigiyenaga qat'iy rioya qilishlari borasida tushuntirishlari olib bormoqdamiz. Hammamiz yakdilmiz va ishonamizki, bu qiyinchiliklar albatta o'tib ketadi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrug harbiylari Qashqadaryo, Surxondaryo va Buxoro viloyatlaridagi bozor hamda jamoat joylarida maxsus avtomobil va yuzlab harbiy xizmatchilar ko'magida dezinfeksiya ishlarini amalga oshirishdi. Mudofaa vazirligi tomonidan okrug hududidagi Qashqadaryo viloyatida bir kun mobaynida 178 ming, Buxoro viloyatida 63 ming, Surxondaryo viloyatida qariyb 80 ming kvadrat metr maydonda dezinfeksiya ishlari amalga oshirildi. 110 ta ko'ngillilar guruhlari har kuni mahalla va xonadonlarni dezinfeksiya qilmoqda. Shuningdek, joylardagi karantin hududlarini muhofaza qilishda harbiylar nazoratining tashkil etilgani, viloyat markazlari va shaharlarga kirishdagi blokpostlarning tashkil etilgani ushbu kasallikning xalqimiz orasida tarqalib ketmasligini ta'minlab, karantin qoidalarini buzish holatlariga chek qo'ymoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi va Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi hamkorligida poytaxtimizning Uchtepa tumanida joylashgan bir qator hududlarda ham dezinfeksiya ishlari olib borildi. Jumladan, tuman hududida joylashgan O'rikzor savdo majmuasida amalga oshirilayotgan jarayonlar barcha talablarni o'zida qamrab olgan. Majmua hududiga kirib chiqishda maxsus yo'laklar orqali fuqarolar qat'iy tartibda tekshirib kiritilmoqda. Dezinfeksiya ishlariga aholi va hududlarini muhofaza qilish funksiyasiga ega bo'lgan vazirlik idoralarining kuchlari jalb etilgan. Hozirgi kunda biz bunday tadbirlarni bozorlarda, demak aholi ko'p to'planadigan joylarda, savdo majmualarida hamda postlarda amalga oshirib bormoqdamiz. Dezinfeksiya tadbirlarini o'z vaqtida, mana tez-tez amalga oshirib tursak, qo'yilgan talablarni o'z vaqtida bajarsak, hamda tibbiyot mutaxassislarimizning bergan tavsiyalarimizga rioya qilsak, koronavirus kasalligini yengib o'tamiz. Dezinfeksiya ishlari tumanning 25 ta ko'chasida, shuningdek, ko'p qavatli uylarning yo'laklarida ham amalga oshirildi. Ushbu ishlarga 30 dan ziyod transport vositalari, 60 dan ortiq sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi maxsus mutaxassislari ishtirok etishdi. Davom etamiz. Koronavirus sabab joriy etilgan karantin paytida aholining asosiy turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabi ortishi tabiiy. Respublikamizning har bir shahar, tuman va mahallalarida ko'chma savdolar amalga oshirilmoqda. Arzonlashtirilgan narxlardagi bunday savdo do'konlari aholiga qulaylik yaratishi barobarida bozorlar va savdo markazlari odamlar bilan gavjum bo'lishining oldini oladi. Ko'hna Marg'ilon koronavirus pandemiyasiga qarshi chora-tadbirlar doirasida shahar markaziy dehqon bozorida meva-sabzavot mahsulotlari narxlari asossiz oshib ketishi oldi olinyapti. Buning uchun huquq-tartibot idoralari vakillari, prokuratura, bosh prokuratura huzuridagi departament va boshqa davlat idoralari xodimlari tomonidan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining peshma-pesh rastalarga yetkazib berilishi hamda narxlar mo'tadilligini saqlash ishlari amalga oshirilmoqda. Tarozima qolmadi mana odamlarda. Hamma xohlaganda harajatlar qilib, arzon kartishkalar ham arzon bo'ldi, go'shtlarimiz. Farg'ona viloyatining umumiy aholi soni 3 million 700 mingdan ziyodini tashkil etadi. Ularning kundalik ro'zg'or ehtiyojlarini qondirish uchun viloyatda 22 ta dehqon bozori, 29 ta yirik supermarket va 15 mingdan ziyod kichik savdo obyekti mavjud.
Ya'ni viloyatdagi 1031 ta mahallaga o'rtacha 15 tadan savdo obyekti xizmat ko'rsatmoqda va ularning barchasi tuzilgan ishchi guruhlari tomonidan nazoratga olingan. 6-mart sanasidan karantin chora-tadbirlari yanada kuchaytirilmoqda. Buni mavjud savdo markazlaridagi epidemiya tarqalishi oldini olishga qaratilgan nazorat tadbirlaridan ham ko'rsa bo'ladi. Ayni chog'da karantin davrida aholini arzon va sifatli iste'mol tovarlari bilan ta'minlash uchun har bir tuman va shahar hududida savdo yarmarkalari tashkil etilib, narx-navoni suvning oshishining oldi olinmoqda. Bozorda narxlar barqaror ushlanib turilibdi. Masalan, kartoshka 3.5 ming, 3 mingdan, sabzi 1.5 mingdan, piyoz 2 mingdanligi fuqarolarni qoniqtiryapti. Shuningdek, 668 ta avtotransport vositasi jalb etilgan holda viloyatning chekka hududlari hamda ko'p qavatli uylariga oziq-ovqat, 252 ta transport vositasida nooziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilyapti. Maxsus ruxsatnoma olgan avtotransport egalari o'z mahsulotlarini savdo shoxobchalariga yetkazish imkoniga ega. Ko'chat yetishtirish bilan shug'ullanuvchi Quvalik dehqon Xiror Xolmatov maxsus ruxsatnoma olib, farg'onaliklarga sabzavot ko'chatlarini yetkazib beryapti. Boshlanlarimizga ruxsatnoma, stikerlarni berishdi. Hozir karantin davrida biz kirgili istiqnonlari 100% ish faoliyatimizni yurgizyapmiz. Aholini non bilan ta'minlash, oziq-ovqat do'konlarini non bilan ta'minlash bilan mashg'ulmiz, shug'ullanyapmiz. Karantin qoidalarini buzmagan holatda karantin tartib qoidasiga bo'ysunib, qo'limizda pirchatka, maska, tozalikka rioya qilib ishlayapmiz. Birlamcha zarur bo'lgan kichik non ishlab chiqarish sexlaridan tortib yirik sanoat korxonalarida ish bir zum to'xtagani yo'q. Ishchi guruhlari tomonidan o'tkazilgan monitoring davomida esa oziq-ovqat mahsulotlarini qimmat narxda sotish bo'yicha 829 ta holat aniqlandi, hamda 84 ta holat bo'yicha ma'muriy chora ko'rilib, 745 ta holat bo'yicha ogohlantirish berildi. Xuddi shunday tibbiy niqob bilan bog'liq holatlar 1167 ta dorixonada o'rganildi va niqob narxini suniy oshirgan 674 ta subyektga nisbatan ma'muriy va ogohlantirish choralari ko'rildi. Hududda narx-navo barqarorligini ta'minlash 745 nafar mas'ul shaxs karantin qoidalarini buzmaslik va narxni asossiz oshirmasliklari to'g'risida rasman ogohlantirildi. Bu bo'yicha qonun buzilishiga yo'l qo'ygan 90 nafar shaxsga ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida ish qo'zg'atildi. Bugun Baxt bozoriga yo'lingiz tushsa, respublikamizda e'lon qilingan karantin tufayli odamlar biroz siyraklashganini ko'rishimiz mumkin. Savdo rastalariga keltirilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining asosiy qismi viloyat dalalaridan to'g'ridan-to'g'ri iste'molchiga yetkazib berilmoqda. Faqat kartoshka, piyoz mahsulotlari chetdan kirib kelyapti. Bu holat ham vaqtinchalik, chunki bobo dehqonlarimizning erta bahorda ekkan ekinlari hademay bozor rastalarini to'ldiradi. Shunday pallada narxlarning suniy oshib ketishining oldini olish maqsadida viloyat zaxirasidan mahsulotlar peshma-pesh arzon narxlarda yetkazib berilmoqda. Bu borada Bosh prokuraturaning departamenti xodimlari tomonidan doimiy monitoring va nazorat tadbirlari olib boryapti. Dehqonchilik, uydagilar, akalarim, dadalarim, shu yerimiz bor, 20 gektar yerimiz bor. 20 gektar. Ha. Nech bilan sotamiz? 250 turamiz, 1000 so'mdan. O'zimizga yo'l kira, pul kira tushib kelishi shu 850, 900 paket mayda chuydasi bilan shu 1000 so'mga boradi dehqonchilik. Ya qopga oladiganlarga kelishtirib beramiz yana tushib. Mana karamimiz ham bor. Bu ham o'zlarining. O'zimiz dehqonchilik bu ham. Sirdaryo tumanining Sholikor mahallasi viloyat markazidan 50 kilometrdan ortiq masofada joylashgan chekka hudud hisoblanadi. Respublikamizda e'lon qilingan karantin tufayli tuman aholisining Baxt bozoriga borib kelishlarida ortiqcha ovoragarchiliklarning oldini olish maqsadida aholi punktlariga yaqin joylarda ko'chma do'konlar faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Mana bizda Sholikor mahalla fuqarolar yig'ini hududida 2872 nafar aholi yashaydi. Bizning mahallamiz ko'p millatli mahalla hisoblanadi, chegara hudud hisoblanadi. Uzoq aholi punktimizga shunda ko'chma do'kon tashkillashtirib bergani uchun katta rahmat. Aholi uchun zarur bo'lgan 27 turdagi mahsulotlarni yashash punktlariga arzonlashtirilgan narxlarda yetkazib berilishi ularning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilmoqda. Bizning Sholikor qishlog'imiz tuman markazidan 15 km uzoqlikda joylashgan. Mana karantin munosabati bilan mana bizning qishlog'imizga ko'chma savdo keldi. Biz undan juda xursandmiz. Hamma mahsulotlarimiz arzonlashtirilgan narxda. Men o'zim 5 kilo kartoshka, piyoz, un, yog' hammasini xarid qildim. Narxlari bizga ma'qul keldi. Ana shu kabi arzonlashtirilgan ko'chma do'konlar faoliyati viloyatning boshqa hududlarida ham tashkil etib kelinmoqda.
Yoshlar bandligini ta'minlash masalasiga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Masalaga kompleks yondashilib, kam ta'minlangan oilalar farzandlari, band bo'lmagan yoshlarga zaxiradagi maydonlar hisobidan yer ajratish yo'lga qo'yildi. Shu bilan birga sanoat sektorida qo'shimcha ish o'rinlari ham yaratilyapti. Farg'onada shu yo'nalishda amalga oshirilgan ishlar va joriy yil oxiriga qadar bajariladigan vazifalar navbatdagi lavhamiz mavzusi. Farg'ona viloyatida yoshlar bandligini ta'minlash manzilli rejasini barcha shahar va tumanlarda ijrosini ta'minlash maqsadida xalq deputatlari shahar va tuman kengashlarida sektorlar rahbarlarining yil davomida yoshlar bandligini ta'minlash yuzasidan rejalari tasdiqlandi. Bundan tashqari yoshlar shtablari tashkil etilgan. O'tgan qisqa davr mobaynida esa manzilli reja asosida 8412 nafar yosh bandligi ta'minlanib, qurilish va tadbirkorlik yo'nalishlarida 2142 nafar yosh ishli bo'ldi. Ayniqsa har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida viloyatda yangi tashkil etilgan kooperatsiya, klaster, bog'dorchilik hamda chorvachilik yo'nalishlarida jami 859 gektar yer maydoni ajratilib, 2500 dan ortiq yoshlar bandligi ta'minlandi. Jumladan Bag'dod tumanida tashkil etilgan Karavan Bag'dod ishlab chiqarish kooperativiga hududdagi ishsiz va mehnat migratsiyasidan qaytgan, kam ta'minlangan oilalarning mehnatga layoqatli a'zolaridan iborat bo'lgan 75 nafar ishsiz fuqarosi a'zo sifatida biriktirildi. Ularning har biriga 20 sotiqdan yer maydonlari ajratib berildi. Asosan bu yerlarda achchiq hamda bulg'or qalampirlari yetishtirish boshlandi. 20 sotiqdan yer berdik, 15 gektarga 75 kishiga 20 sotiqdan bo'lib berdik. Mana hozir yer tayyorlashyapti, ko'chatlar bo'lib qoldi. Shu xudo xolasa 15-aprellardan keyin ekishni boshlaymiz. Ishlab chiqarishimiz bor, qayta ishlashi. Shu qo'shni davlatlar, esing davlatlar eksport shartnomalarimiz bor. Hozir shu berilgan yerdan foydalanib mana özümüz 2 gektarga ko'chat qildik, qalampir mahsulotini aholiga shu o'zimizni ko'chatdan beramiz. Shu 75 ta ishchi o'rin yaratdik kooperativdan. Ularga ko'chatni, o'g'itini beramiz, mahsulotni o'zimiz sotib olamiz, qayta ishlab eksport yo'nalishimiz bor. Umuman Farg'ona viloyatida ehtiyojmand oilalar bandligini ta'minlash, ularning daromadlarini oshirish maqsadida 7 ta tumanda 10 ta dala tomorqa kooperativi tashkil etilgan. Ushbu shakllantirilgan dala tomorqalarning har biriga 15 gektardan, viloyat bo'yicha esa zaxiradagi yerlar hisobidan jami 150 gektar yer maydonlari ajratildi. Manzilli reja asosida shuningdek viloyatdagi korxona va tashkilotlar kesimida ham ish o'rinlari yaratib berish belgilab qo'yilgan edi. Yil boshidan beri aholi bandligiga ko'maklashish markazlari tomonidan 14508 nafar ish izlovchi fuqaro ro'yxatga olindi. Oltariq tumani Povilg'on mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi ishsiz Zuhriddin G'aniyev ham bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan 2 million 230 ming so'm subsidiya olmoqda. Mablag' issiqxona qurishga ajratildi. Menga shunday imkoniyat berib issiqxona qurishda ko'maklashganlarga rahmat, deydi Zuhriddin. Xotirang ikkamizga bir oy bo'ldi. Bir hafta o'zamiz. O'rtacha 70-80 kilo ishsa bo'ladi kun oraga. Viloyatda aholi bandligiga ko'maklashish markazlari tomonidan joriy yilning 1 choragi davomida ishsiz va band bo'lmagan 100 nafar fuqaro bandligini ta'minlash maqsadida ularning tomorqalariga yengil konstruksiyali issiqxonalar o'rnatish, urug'liklar, ko'chatlar va sug'orish vositalari xarid qilish uchun 209 million so'm hisobida subsidiyalar ajratildi. Yoshlar kelajagimiz, har bir oila tadbirkor davlat dasturlari doirasida ham ishsiz yoshlar bandligini ta'minlash davom etmoqda. Toshloq tumanida istiqomat qiluvchi yosh tadbirkor Husniddin Ismoilov Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi hisobidan 300 million so'm imtiyozli kredit oldi. Korxona ochib faoliyatni boshladi. Bu yerda turli mebel mahsulotlari hamda energiya tejamkor eshik va romlar ishlab chiqarishga kirishilgan. 300 million imtiyozli kredit olib, mana shu mebel sexda, mebel akfa sexini yurgizdi. 10 dan oshig'i o'zimga o'xshagan yosh ishchilar bor. Yana boshqa stanoy nimalarni olib kelib, uskunalarni olib kelib yo'lga qo'ymoqchiman. Buni yana ham kengaytirmoqchiman. Bunday hayotiy misollar Toshloq tumanida ko'plab topiladi. Masalan, Abror Abdurahmonov Greenhouse Product dehqon xo'jaligini boshqarmoqda. Yosh tadbirkor tumanning nomiga munosib Toshloq yerlarida 50 sotiqli issiqxona tashkil etdi va bu yerda pomidor ko'chatlarini parvarishlamoqda. Xarosi yerda olib yoshlar kelajagimiz dasturida 240 million imtiyozli kredit olib, mana shu issiqxonada tashkil qildik. Mana shu issiqxonamizda hozir bugungi kunda 10ga yaqin yoshlar ishlayapti, yosh ishchilar. Endi mana ko'rib turibsiz o'zlaring, pomidorlarimiz xudo xohlasa mevaga kirgan, bir oyga qolib qolmasdan uzamiz oldini. 8 issiqxonamiz bor, har bittasi 1,5 mingtadan ko'chat oldi, har bittasi alabina degan sortdan ekamiz, 7 kilogacha hosil qiladi.
doholisi daromad yaxshi bo'ladi. Chorvachilik yo'nalishida faoliyat olib borayotgan Shavkat Jon Sodiqov esa yil boshida olingan imtiyozli kredit evaziga 20 bosh qoramol boqmoqda. Xullas, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni jadal rivojlantirish sohasida amalga oshirilayotgan yangi loyihalar ish o'rinlarini ko'paytirishning muhim manbai bo'lib xizmat qilyapti. Hozirgi kunda 20 ta chorvani tashkil etganmiz. Keyinchalik yana hozirgi kunda 15 taga joy qilib chorva mollarini sonini ko'paytirish niyatida biz. Bir so'z bilan aytganda, bugun Farg'ona viloyatida aholining ijtimoiy ehtiyojmand qatlamlari uchun ish joylari kvotasini belgilash bo'yicha aniq maqsadga yo'naltirilgan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Buning natijasida yangi ish o'rinlari yaratilib, aholi, ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash masalasidagi muammolarni bartaraf etishning yangi va samarali mexanizmlari o'z natijalarini bermoqda. İkinci jahon urushi yillari harbiy kadrlar tayyorlash muhim vazifalardan biri sanalgan. Jang harakatlari kechayotgan hududlardagi ko'plab o'quv yurtlari mamlakatimizga evakuatsiya qilingan. Ma'lumotlarga qaraganda o'sha paytlarda O'zbekistonda jami 60 dan ortiq harbiy ta'lim muassasalari faoliyat yuritgan. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Harbiy kadrlarga bo'lgan ehtiyoj va urushning uzoq vaqt davom etishi harbiy ta'lim muassasalariga bo'lgan talablarni juda kuchaytirib yuborgan. Urush yillarida Markaziy Osiyo harbiy hududida hammasi bo'lib 8 ta harbiy akademiya, 35 ta harbiy bilim yurti hamda 19 ta aviatsiya harbiy maktablari hamda bir nechta harbiy kurslar joylashtiriladi. 100 minglab yigit-qizlarimiz mazkur qisqa muddatli harbiy kurslarda ta'lim oladilar hamda jang maydonlariga kirishadilar. Urush yillari davomida O'zbekistonda 27 ming nafardan ortiq pulemyotchi, 3 ming nafardan ortiq mergan, 12 ming nafardan ortiq minamyotchi, 22 ming nafardan ortiq o'qchi, 3 ming nafardan ortiq meditsina hamshiralari, 22 mingdan ortiq Varashilov merganlari, avtomobil haydovchilari hamda aloqachilar tayyorlanadi. Hozirgi Chirchiq oliy ta'lim qo'mondon muhandislik bilim yurti 2-chi jahon urushi yillari Xarkov Branitank maktabi nomi bilan atalar edi. Bu maskan ham qanchadan qancha azamat o'g'lonlarni tarbiyalagan harbiy bilim yurtlaridan biri bo'lgan. Urush yillari bu yerda 7,5 ming nafardan ortiq malakali tankchi ofitser mutaxassislar tayyorlangan bo'lsa, ulardan 78 nafari eng yuqori hisoblangan 2-chi jahon urushi qahramoni unvoni bilan taqdirlangan. Toshkent piyodalar bilim yurti, ya'ni sobiq Toshkent oliy umum qo'shin qo'mondonlik bilim yurti ham mintaqamizdagi asosiy harbiy ta'lim muassasalaridan biri edi. Urush yillari mazkur muassasada 7 ming nafardan ortiq malakali ofitserlar tayyorlanadi. Jumladan tahsil olganlar orasidan 50 nafarga yaqini 2-chi jahon urushi qahramon unvoni sohiblari hamda armiya generallari, 38 nafar mashhur sarkardalar yetishib chiqqan. Mikhail Fayozov Yosovich ham Toshkent piyodalar bilim yurtining o't yurak kursantlaridan biri bo'lgan. U 1-chi Ukraina fronti 5-chi armiyasi 58-chi gvardiya diviziyasining vzvod komandiri sifatida janglarda qatnashgan. Oder daryosini kechib o'tishdagi janglarda Mikhail Fayozov bir qancha qahramonliklar ko'rsatgan. 1945 yil 23 yanvar sanasida 175 o'qchi polki vzvod komandiri leytenant Fayozov Oder daryosini kechib o'tishdagi janglarda jonbozlik ko'rsatadi. Rota komandirligini qabul qilib olib, Opal hududida Yobirin aholi punkti yaqinidagi daryoning chap sohilini birinchilardan bo'lib kechib o'tadi. Fayozov boshchiligidagi rota platsdarmni egallab olib, dushmanning bir nechta hujumlarini qaytaradi. Ikkita aholi yashash punktlarini ozod etadi hamda dushman qo'shilmasi shtabini tormor qiladi. Janglarda ko'rsatgan jasorati uchun Mikhail Fayozov 2-chi jahon urushi qahramoni hamda bir qator orden va mukofotlar bilan taqdirlanadi. Urushdan keyin mayor unvoni bilan zaxiraga bo'shatilgan Mikhail Fayozov 1987 yilgacha Namangan viloyati Chust tumanidagi qator mas'ul lavozimlarda mehnat qildi. 1990 yilda vafot etgan Mikhail Fayozovni hali hanuz namanganliklar yaxshi xotiralar bilan eslaydilar. Xalqimizning 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaga qo'shgan hissasi jasur yurtdoshlarimiz haqida juda ko'p gapirish mumkin. Tashkil etilayotgan Shon-sharaf muzeyi esa ana shu tarixiy haqiqatni aks ettiruvchi maskanga aylanishi shubhasiz. Siz axborot dasturi bilan tanishdingiz. E'tibor uchun rahmat. O'zingiz va yaqinlaringiz sog'ligiga bee'tibor bo'lmang. Ko'rishguncha, omon bo'ling.